زيرة، شيرين، جاسمينة، معرفت. Bu qizlar o'zbek, tojik, qozoq va qirg'iz erkaklarini g'azabga solishdi. Qirg'iz qizi Zira sina bandda ashula aytib, haqoratlar ostida qoldi. Если ты не удалишь своё видео и не попросишь прощения у кыргызского народа, в скором времени мы тебя убьём. Дура, что за фигура? Аллах тебе судья. Tojikistonlik Ma'rifat ayollarni yarim milliy, yarim yalang'och chizadi. Uning Dushanbedagi ko'rgazmasi esa g'azablarni jo'shtirdi. Так как я уже решила работать в этом направлении и защищать женское тело, я не буду отступать и обращать внимание на негативную реакцию нашего общества. Я буду дальше работать и защищать женское тело. O'zbekistonlik Jasmina jinsini almashtirgan. Ammo o'zbek yoshlari orasida juda mashhur. Ismi internetda eng ko'p izlanadi. Lekin uni ham tomosha qilib, ham qoralashadi. Qozoq qizi Shirin milliy taqinchoqlarda, lekin us kiyimsiz suratlarini internetga qo'yib, o'lim tahdidlari oldi. Boshqa bir qozog'istonlik model Dinagul esa sahnaga harir libosda chiqib, ma'lumotga qoldi. Markaziy Osiyo ayol kishining kiyinishi va o'zini tutishiga kelganda juda an'anador. Lekin bugunga kelib, tahdidlarga qaramay, an'ana va cheklovlarni parchalashga intilayotgan qizlar chiqayotgani ham rost.